Yuribsizlar-da Toshkentda. Ish, ofis deb. Pul deb dunyoni. Mana. Anu odam nima ish qilishi bilmay, hayotdan zerikkan paytda keladigan joylarda, shunaqa paytda bemalol kelsalar bo'ladi. Endi bizga o'xshab har doim shu ish ustida yura olmaysizlar, xohlasanglar ham. Biz endi o'zimizga xon, o'zimizga bek deydik-ku, bemalol. Asosiysi ibodat vaqtida bo'lsa, qolgan hammasi bo'lar ekan. Sekin mana shundan oshib tushsa, tepasi bor-ku, eng tepadan shu yo'l bo'yicha tushsa, o'sha yerda choptiradigan joy bor, tekis joy. Bu mahalladagilar o'sha yerda ko'pkar o'ynaydi. O'sha yerda xudo xolisa bir otlanib mazza qildiramiz. Hozir yo'lda ham ora-orada choptirib keldik. Zo'r manzaralar va shay gap yo'q. Havosi toza.